Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohiddillo. Shu bugungi videoda biz sotiladigan bitta ola paroda sigirimiz, bolasi zo'ridan bor. Shuning narxini osmon aytib o'tiladi. Videoda ham orqacha kuzatib boring, video ostiga like bosib, do'stlaringizga ham videoni padilsa qo'llab. Bugun hafta kuniga payshanba sanamiz. 2 iyun 2022 yil, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Qo'shkechik mahalla. Qo'shkechik qishloq. O'z yaqinda telefonlashib kelaverasizlar. Ko'rib turgan nomlaringizni oxirida o'zi aytib o'tiladi. Ola paroda qiziqqanlarga xudo xolasa doim shunaqalar bo'lib turadi, boshida aytib ko'ray, bo'lib turadi. Boshida aytib qo'ysak, qanaqasidan boshladik. Videoni oxirigacha kuzatib bo'lar, ko'rib turgan nomlarni xudo xolasa aytib. Bolasi polvondan ekan. Bolasi ham o'zi ham olib boradi, o'zing yetalanganda bo'lib pop shekli. Nechinchi bolasi bu? Ikkinchisi. Kuragi 4 ta, 6 ta. Kuragi 6 kurak. 6 kurak. Kuragi 6 kurak, o'zimizning mesning olib boradilardan. Mani ko'rib olaylikmi? Aniqroq bo'ladi. Kuragi mana 6 ta umma yo'q ekan onlari. Umma yo'q. Yonidagilarni ko'rib turibsizlar, chiqishda boshlamabdi ham, daj umma yo'q xullas. 6 tadan boshqa tish yo'q ekan. Endi chiqadigan tishlari katta-katta, yonidagi bolasidan ovoz, ponvonidan. Necha kunlik bo'ldi bolasi? Bolasiga 35 kun bo'ldi. 35 kunlik bo'ldi. Ana shunday bilasizda o'zida turibdi. Mana 35 kunlik bo'lgan bolasidan ovoz, polvonda. Bo'lib qopdi mana shu. Ancha ozgina qilyapti. Bolasini molda ayb yo'q, yeb ichida sog'lomligida umma ayb yo'q. Yaxshi. Necha litr suv olyapti endi? Bir mahalla suv olib 6 litr suv olaman bolasi. Qo'yani qo'yib beradi. 6 litr suv olyapti. Bolasi mana yaxshi katta bo'lyapti, haqiqatda ko'rsatmasin. Ola paroda sifati ham zo'r. Mana 4 so'm bo'libdi, jan orqasini ko'rsatib qo'ysak, chiroyli. 35 kunlik bo'lgan 6 litr suv olyapti, qo'yanni bolasiga qo'yib beriladi. Yuvoshligida yeb ichida umuman nuqson yo'q moldi. To'llatsa ham ishlaydi. Ha? Nog'alasa ayb yo'q ham moldi. Enasini ko'rsatamiz bir yuvishtirishni. Mana yuvishtirishni ko'rib olsa enasini ham. Ikkinchi bolasi yoshidan, xudo xolasi ochiladigan payt kelgan narsa yuvishtirishni ko'rib olsa yaxshilar. Mana oqsam netgan yo'q. Hamma yo'q joyida. Ola paroda bo'yi ham taxminan shu 125 ml 130 atroq chiqadi. Yetib olsa yaxshi. Bu qo'yilmagan hali. Qo'y. Bo'lyapti, bu qo'y. Yilda bola beradiganda to'g'ri. Yilda bola beradigan payt kelib olib qo'yishga. Aybi yo'q, xudo xolasa, hamma yo'q joyida. Endi pulini nechib bilib yopishtirib ayt. Yoshini ko'rib beringlar. Yoshligi o'sha, hozir baylab qo'yish kerak shekilli. Baylab qo'ying. Pulini nechib bilib yopishtirib aytasiz endi. Pulini endi yopishtirib aytamiz. Qochirmaydigan qilib. Dastlabki yopishtirib beraman. Aha. 14 bo'lyapti. Kam bor? Bor. Dastlabki qaygacha? Vodiy bo'yida. Vodiy bo'yida dastlabkan ichida? Ha. Ay, uzoqlarga bo'lsa ham kelishilaveradi. Dastlabkan topib berish mumkin. Bu ketib qolmasiz bo'ldi. To'llasdan chiqadi? Bo'ldi, boshlagan ko'rdik. To'llasdan chiqish ko'rib qo'ysak. Ha, yuvosh. To'llasdan chiqadi? To'g'ri, mana. Aha. Nariglardan sovib. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'rdik. To'llasdan chiqdi, ko'rdik. Taqir olib kelib bor, sovib beraveradi. Ha, yo'q, yaxshi o'zi. Yuvoshlagan ko'rdik. Yuvoshlik yuvosh ekan olib birodarlar. 6 litr sut sog'lyapti, endi bolasidan oshgani desa ham bo'laveradi, endi qo'yib berilyapti qolgan. Bola ham chiroyli, haqiqatdan yaxshi katta bo'lyapti degandan. Qo'yib bersangiz, ular shu kechda ketadi lekin. To'rt oy, besh oyda anchamuncha mol pulini to'lab ketadi. Bolasi uni o'zi, xudo xolasi. Pul aytildi. Kelishtirib beriladi, aloqa qo'yib chiqasizlar. Vodiy bo'ylab dastlabkasi bo'laveradi. Vodiy bo'ylab dastlabki qilinaveradi. Mana mashina o'zi tayyor. O'zini kirak qilaman. O'zimni qo'lda tutqan. O'zlarda tutqan. Oldinroq odam yig'alyapti endi. O'g'lasa kelishdi. Yaxshilik uchun savob ichdik. Ha, savob ichmagan. Bir oydan beri ichilyapti. Nomerni aytib qo'ying. 90 li. 390. 64 64. 64 64. Aloqa qo'shib Telegram bor. Telegram ham bor, hamma yo'q. WhatsApp bor. Yoniga boring-da olasiz o'zingiz. Aloqa chiqarasizlar mana, kelishtirib beriladi. Vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. Pullar aytildi, aloqa chiqasizlar, yetuvoshi, sifati, hamma yo'q joyida, yoshidan, ola parodan, o'zimiz ola parodalardan. Tanish bilishlarga ham videoni podelsa qo'yasizlarning, axtarib yurganlarga yordam bo'lib qoladi. Yoshidan, sinfda, hamma yo'q joyida deydilar. Mana uyga kelib, bemalol telefonlashib ketaverasiz. Bedir lakasasini tashlab qo'yamiz, chorva narxlari deb yozsalaring, Telegramda chiqadi. Lakasasini tashlab qo'yamiz, osonroq topib kelasizlar manzilni. Mana bizni qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarga, tomoshabinlarga rahmat deb qolamiz, sog' bo'linglar. Bolasi ham o'zi ham. Yaxshi katta bo'lyapti degandan, e'tiborni yo'qotmayapti enasini o'zi ham. Yoshida. Yeb ichishi ham zo'r, ha? Hamma yo'q joyida mana. Aloqa qo'ysa ulgurib qolinglar mana.
Rozor bobidan. Rozor bob desa ham jakishin emas, lekin tosh yaxshi, bo'yi ham baland. Bolasi zo'ridan. Bolasini zo'r qilib baqaman deganlar yaxshi variantidan. Hozir 200 gacha. Ancha-muncha pul to'lab ketdi. Bo'ladi do'xlasam. Yaxshi bo'lsa kechdi ketsa bo'ladi. Sog' bo'linglar, sanoat bo'linglar.